Menga oldin juda ko'p aytishgan. KVN'da chiqadi, shunaqa yumorist, Vladimir Zelenskiy deb yozgin, ko'rasan, sen shunga o'xshaysan, deyishardi. Men endi vaqtim bo'lmadi, yo ismdan chiqardi, ishdan kelib. Keyin uju prezident bo'ldi shu odam. Shunda ko'rdim televizorda, balki o'xshasam o'xshaman dedim, o'xshagandirman. Rossiya matbuoti uni Umid Zelenskiy deb atamoqda. Chortoqlik Umid Isaboyevning hayoti qiyofasi tufayli o'zgarib ketdi. Moskvada avtomashina ta'mirchisi bo'lib ishlab yurgan migrant hozirda Rossiya telekanallarining doimiy mehmoniga aylanib boryapti. Bu studiyalarga birdan taklif tushib, birdan studiyalarga olib ketib qolishganiga shu bir oy bo'ldi. YouTube'da shu rasmimni kimdir qo'yib yuborgan, uni ishlatdingmi ham? Shundan keyin mashina qilib ketdi. Har tarafingizda kamera bu juda bir boshqacha bo'lar ekan. Oson emas ekan bu. BBC O'zbek xizmati Umid Isaboyev bilan uchrashib, hayotidagi o'zgarishlar bilan bog'liq kechinmalari, o'zi va oilasi haqida suhbatlashdi. Meni O'zbekistonda o'zimni qishlog'imda Ilxonda tug'ilganman, Ilxon qishlog'ida, Chortoq shahrida. Dadamlarni ham, meni ham hamma falonchi Umid yoki Rustam deganda hamma master, ha, master tushunadi, usta. Shu anaqamiz bilan tanilganmiz. Faqat ozgina farqli joyi Man kraska kuzov sohasi. Ha dadamlar motor, xadavoy, elektrik shunaqa. Oilada 4 farzandmiz, 3 singlim bor. Men katta o'g'ilman, bitta o'g'ilman o'zim. Umid o'zining shou-biznesga aralashib qolishi bejizmas deb hisoblaydi. Buning uzoq yillarga borib taqaladigan kichik bir tarixi bor. 99 2001 2002 yillarda paytida aniq esimda shu o'zim soham bo'yicha Toshkentga qiziqib, og'anlarim bilan berib o'qishga topshiramiz deb berib, bitta avto servisga men vaqtincha ishlashga ishga kirdim. Yotoq joy istab qoldim shu payt. Shunda o'sha Xayrulla Hamidov adalari Ubaydulloh amaki shu men ishlayotgan servisda o'shalar u yoq bu yoq o'tganda tanishib qoldi ular bilan. Shu paytlarda men o'sha ishlagan paytimda Xayrulla Hamidov o'ylarida Hoji Akbar ekanikida men yotib yashab yurib, o'sha servisda ishlabdi. U paytda Xayrullaga futbol sharhlovchisi edilar. Havas qilib o'tirardim men bunaqalarni taqvolani. O'sha Inter futbolni shu ko'rsatuv kutib o'tirardim. Xayrullaga ham chiqadi hozir, Xayrullaga chiqadi hozir. Ko'rib og'aylarimga hatto maqtanardim. Televizorda chiqyaptilar. Mana akam biz qarindoshdamiz. Deb shu inson. Agar mana ko'rib turgan ko'rsalar, xudo xolis, salomim shu bahonada siz bahonangizda salom yo'llamoqchiman. Ko'rsalar meni taniylar. Mana qandaydir havas qilardim. O'zi keldi mana senga qandaydir boshimga kelib qoldi shu. Xayolimda yo'q edi rosti gap. Umuman xayolimda yo'q edi. Umid uning yangi hayotida uni o'ylantirayotgan jihatlar haqida gapirdi. Ming marta o'sha o'zimni avtoservisim, ustachiligimni qilib yurganim yaxshi ekanki, men hech kimga atchot bermas edim. Na o'zimni ishimni bilaman qilib. O'zimni ishimni bilaman, o'zimni ishimni yakunlayman, topshiraman xohlaganimda. Bunda o'z shundoq ekanki, bitta maslahatchingiz bo'lar ekan bizatilni albatta. Shu maslahatchilarimni endi menga berishayotgan maslahatlari bo'yicha shu mana masalan Malaxov hozir studiyalarda men ishlayapman hozirchalik. Shular tarafdan maslahatlar har xil jurnalistlarni nimasi bo'yicha yo'q, biz seni tayyorlaymiz shundoqki Comedy Club kvartal 95 faqat yumor kanaliga, yumor, politika, siyosatga hech qanaqasini seni qo'shmaymiz. Sen undan ko'ngilni to'q qil. Deb shunaqa endi va'da berishdi. Hayronman yana. Atak men o'zim ham hech qachon xohlamayman siyosat borasiga kirishga, boshqasiga. Ammo Umidning yaqin do'sti uning mashhurlikka o'tish jarayonini zavq bilan so'zlab berdi. Как будто men buni hozir administratorman-da. Yo'q, yo'q, hozir zarur deyishimiz, iltimos bitirasimga tushib olaylik. Biz mana shu oxirgi haftaning ichida to'g'risini aytsam, shunaqa o'tkizib yubordi-da odamlar bor. Deydi, haligi bir nimani ko'rganda yugurib keladi. Ketdi, ha, ketdi, ketdi deyman, ketib yuboramiz. Shunaqa-da. Bular o'zi uchta og'ani asosan yuradigan azim. I doston ekan bor. Bu uchalasi yumoristlarda. Bu ana nimalar bor-ku? Uchalasi shuna bir bo'lsa, xuddi shunaqa yumorist bo'ladi-da. Umidning hajvga moyilligini Rossiya shou-biznesi vakillari rivojlantirishga bel bog'lashgan. Uning o'zicha iste'dodini O'zbekistonda ham sinab ko'rgan bo'larmidi? Million mana jamoalarini juda hurmat qilaman. Qoldirmay ko'raman. Kecha kuni ham yangisi chiqdi.
Qani endi mana shularga o'xshab, shularni singari agar meni ham qabul qilsa, shunaqa studiyalar, agar begona yurtda o'zi qadimdan gap bor-ku, poshsho bo'lguncha o'z yurtingda gado bo'l degandek. Begona yurtda men unaqa tanilib, ja, unchalik men aktyor bo'lib ketsam ham, shu xalqimni xursand qilib, xalqimni agar olqishida yursam, menga shu menga afzal. Usta yigitning Rossiyada tobora mashhur bo'lib borayotganini yaqinlari qanday qabul qildi? Telefonda har kuni ko'rishib gaplashamiz. Ko'zda yosh bilan gapiradi onam birinchi o'rinda. Endi u xursandchilik ko'z yoshlari. Nima bo'lganda ham biz sen bizni ishongan, suyangan o'g'limizsan. Ehtiyot bo'lgin deb shu faqat shu duoda o'tirishdi. Ishxonadagilar ham o'zi boshqacha anaqa ham muammolar hamki, gospodin prezident qachon kelasiz? Biz tarafga ham kelasizmi?